Siz nima qilamiz o'zi? Oziqlantiruvchi qopchasi ham bor, hamma narsasi bor joyida. Emiziklimisiz o'zi? Emizmaysizmi? Ha, tamam, yaxshi. Nega saqlanmadingiz? Saqlanuvda anavi свеча si bor ekan, o'shanda saqlanayotgandim faqat Farmateksda. Hali yurak urishlari yo'q, lekin kichkina, endi bachadonga joylashgan. Так, kichkinagina hali homilamiz. 5 hafta degan, ammo dorisini ichsam tushadimi? Bo'ladi, tushadi, tushadi. Tabletka variantida ginekologingiz o'zi sizga лечение beradi, ho'p. Hozir endi u oldinida abortlar qilib, qirib tozalash yo'q, hozir unaqa narsa отмен bo'lgan. O'sha tabletka variantida tushiradi. U pulni tushiradimi? Tushiradi, to'liq tushiradi, xavotir olmang. Так.